Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, hurmatli YouTube olami kuzatuvchilari. Navbatdagi sportchimiz bizning faxrimiz, O'zbekistonimizning faxri, universitetimizning talabasi Bahodir Jalolov. Bahodir Jalolov ayni kunda o'sha olimpiada o'yinlariga tayyorgarliklarni boshlab yuborgan. Mana shu tayyorgarlik jarayonlari haqida qisqacha fikringizni aytib o'ting. Avvalambor assalomu alaykum, bizni kuzatib o'tayotgan hamyurtlar, institut talabalari, ustozlar, murabbiylar, rahmat kattakon, bizga shunchalik tarbiya berib, bizni shu darajaga yetishimizga o'z hissalaringizni qo'shganlaringiz uchun biz hozir birinchi oldimizdagi musobaqa Osiyo chempionati. Osiyo chempionatiga tayyorlanyapmiz. Xudo xohlasa oldimizda Osiyo chempionati bor, olimpiada o'yinlari bor. Olimpiada o'yinlaridan oldin birinchi eng katta nufuzli musobaqa Osiyo chempionati hisoblanadi. Osiyo chempionati mana 18 may kuni Xudo xohlasa Osiyo chempionatiga uchib ketamiz Xudo xohlasa. Undan keyin olimpiada o'yinlariga birinchi etap zborimiz, yig'inlarimiz boshlanadi. Oldimizdagi shu yilgi eng katta musobaqa bu olimpiada o'yinlari, chunki bu olimpiada o'yinlari bu sportchini eng cho'qqisi desak ham bo'ladi. Har bir sportchini eng cho'qqisi bu olimpiada o'yinlari, o'sha nufuzli musobaqaga Xudo xohlasa musobaqa oldidan kuchli tayyorlanib harakat qilyapmiz Xudo xohlasa. Hayajonlar bor. Hayajon endi ikkinchi olimpiadadan baribir hayajon bor. O'sha musobaqa nima bo'ladi, qanaqa o'tadi, qanaqa tugaydi biz uchun Xudo. Har bir uchrashuv, har bir jang bitta imtihon bor. Bitta imtihon bo'ladi. O'shaning uchun o'shanga har bir elementga yaxshilab qarab tayyorgarlikni kuchaytirishimiz kerak o'shanga qarab. Sizga bitta qiziqarli savol bor. Mana shu mashg'ulotlar jarayonida motivatsiya uchun qanaqangi musiqalardan, o'zbek musiqalari va chet el musiqalaridan foydalanasiz? Endi men ko'proq agar motivatsiya uchun mana shu vatan haqidagi qo'shiqlarni ko'proq eshitishga harakat qilaman, chunki u odamni badanini bir bijirlatib, nima deydi, odamga yana ham ishonch paydo qildiradi. Orqamizda butun xalq, ota-onamiz, oilamiz kutib turganini his qilamiz. Ular bizga ishonch bilan bildirib turganini his qilamiz. Chunki har bir ringga chiqqanimizda televizor ortidan butun O'zbekiston muxlislari, butun o'zbekistonliklar bizni qo'llab-quvvatlab, shu sabrsizlik bilan, shu yutsin deb, g'alaba qozonsin deb chin yuragidan xohlab istab turadi. Biz buni ularni yuzini yerga qaratmaslik uchun yana ham qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Mana shu institut rahbarlariga ham, rektorlarimizga ham, ustozlarimizga ham minnatdorchilik bildiramiz. Shuncha yordam berib qo'llab-quvvatlab turgani uchun. Qo'llab-quvvatlab turgani uchun rahmat hammalariga. Ayni damda tayyorgarlik jarayonlaridan ortib universitetdagi o'qish jarayonlari qanday ketyapti? Biz bilamiz, hozir siz universitetda magistratura bosqichida ta'lim olasiz. Magistraturada 2-chi kursda ta'lim olaman. Shu Chirchiq Olimpiya zaxiralari edi, institutda oldin 6 yil u yoqda o'qiganman. Yana 4 yil institut, 2 yil magistratura. Nima desam bo'ladi? U yoq mani o'zimni uyimday bo'lib qolgan desam ham bo'ladi. Eng qadrdon maskanim shu Chirchiq, chunki o'sha yerda katta bo'ldik, shu yoshligimiz, bolaligimiz o'sha yerlarda o'tdi. Xudo xohlasa endi nima deymiz? O'qishlar ham endi bizga shu rektorga rahmat, shart-sharoitlar yaratib beryapti, endi imkoniyat yaratib beryapti. Zborlarligimizda 2 mahal mashg'ulot kuniga. Qayerdan u biz nimaga boramiz? Dars jarayoniga boramiz. Lekin qo'limizdan kelguncha borib kelamiz Xudo xohlasa. Bahodir Jalolov ayni damda necha kilo vaznda jangga chiqadi? Endi ringga 91 plusda o'zi o'rshaman, 91 dan yuqori. Lekin ringga chiqadigan vaznim 112 kilo. 112 kilo vaznda. Yana bitta qiziqarli savol, bu baribir muxlislar uchun qiziq bo'lishi mumkin. Bahodir Jalolovni o'sha bir musht zarbi necha kiloga teng bo'lishi mumkin? Hech sinab tekshirib ko'rganmisiz? Yo'q, hech sinamaganman. Ha, sinamagansiz-a? Endi hali shov-shovlarga qaraganda Mike Tyson zarbasi mana buncha, mana buncha degan gaplar bor. Yo'q, men unaqa sinab ko'rmaganman. Unaqa sinab ko'rmagansiz. Siz uchun eng noqulay raqib kim bo'lishi mumkin? Eng noqulay raqib. Endi hamma o'zini, hammani noqulay raqiblari bo'ladi baribir. Chunki hamma sportchi, masalan, qaysidir sportchini yo'nalishi boshqacha bo'ladi. Endi to'g'risi men hech bilmadim to'g'risi unaqa noqulay raqibni, hammasini birdek ko'ramanmi? Do'stona raqib. Do'stona raqib hammasi. Jangga chiqqanda baribir jangni o'zini qonun qoidalari bor. Bu yerda do'stlik ketmaydi. Do'stlik ketmaydi. Bizda o'zimni yosh bolalikda masalan ustozlik qilganlar G'ayrat Matkarimov, ular ham hozir
ana shu institutda ustoz bo'lib ishlayaptilar, chunki ular bilan ko'p musobaqalarga olib borganmiz. Masalan, Xitoylarda bir kez bor, endi boks boshlagan paytlarda Xitoylarga e'tiborlarga olib borishgan, ko'p tanbih berishgan. Bularda ham chempion bo'lishimga o'z hissalari bor, G'ayrat akani ham, ularga ham rahmat. Hozir mana institutda yana biz bilan ustoz bo'lib, biz bilan birga bo'ldilar. Biz mamnunman, juda ham xursandman. Xudo xolisi kelajakda ularni faoliyatida omad tilayman. Biz ham sizga o'z o'rnida oldinda turgan musobaqalarga, olimpiada o'yinlariga omadlar tilab qolamiz. Yuzingiz yorug' bo'lib qaytib kelishingizni tilab qolamiz. Rahmat, sog' bo'lasiz. Sog' bo'lasizlar, rahmat. Rahmat.